Assalomu alaykum hammaga, Miss Pazanda kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga qanday qilib tort tayyorlashni va bezatilish jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Ekranda ko'rib turgan mahsulotlar tortga kerakli masalliqlar hisoblanadi. Bizga 8 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumlarni idishga chaqib olamiz. 1 chimdim tuz solib, mikserda 1-2 daqiqa ko'pirtirib olamiz. Endi 200 gram shakarni tuxumga solib, mikserda oppoq massa hosil bo'lguncha ko'pirtiramiz. Mana tayyor. Endi shakar bilan teng miqdorda unni 2-3 bo'lakka bo'lib, elakdan o'tkazib solamiz. Yarim choy qoshiq razrihli til ham solamiz. Venchikda qumoqlari yo'q bo'lguncha aralashtirib olamiz. Xamir tayyor, shunaqa quyuqlikda bo'ladi. Endi buni qolipga solib, yaxshilab tekislab, 180 gradusda 45-50 daqiqada pishirib olamiz. Biskvit pishib, sovutib oldim. Endi buni qolipdan ajratib olamiz. Mana tayyor. Biskvitni menda biroz ustilari kuyib qolibdi, hech qisi yo'q, buni olib tashlaymiz. Va biskvitni 2-3 bo'lakka xohishga ko'ra bo'lib olamiz. Men 3 bo'lakka bo'lib oldim. Ko'rlar tayyor bo'ldi. Endi kremini tayyorlaymiz. 400 gram qaymoqqa qaymoqni, ya'ni 1-2 daqiqa mikserni izi tushguncha ko'pirtirib olamiz. Endi esa bir banka quyultirilgan sutni qo'shganimizdan keyin mikserda yana biroz qattiqroq bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Xolasanglar quyultirilgan sutni kamroq yoki ko'proq qo'shishingiz mumkin. Krem tayyor bo'ldi. Endi tortni yig'ishni boshlaymiz. Birinchidan ko'rlarni qo'yib, shirin suv bilan propitka qilib chiqamiz. Mana birinchi ko'rni qo'ydik. Qaymoqli kremni yarmini surtib olamiz. Ikkinchi ko'rni qo'yib, uni ham shirin suv bilan propitka qilib olamiz. Va qolgan krem, qaymoqli kremni solib, bir tekisda surtishga harakat qilamiz. Oxirgi ko'rni qo'ydim. Uni ham propitka qilib oldim. Endi bezatish uchun 1 stakan shanti krem, 1 stakan sutni qo'yib, mikserda qattiq bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Krem tayyor. Birinchi bo'lib tortni ustini tekislab olishimiz kerak, ya'ni tepa qismini. Keyin yonlarini tekislab chiqamiz krem bilan. Men yonlarini shunaqa arra pichoq yordamida tekislab chiqdim. Va ustiga shokolad bilan qaymoqni eritib, biroz sovutib
Bezak sifatida ustiga shokolad qo'yib chiqdim. Endi ozroq shanti kremga pushtirang qo'shib mikserda aralashtirib oldim. Va konditer qopchasiga salofanga soldim. Mana bu atirgulni nasadkasi. Ko'rib turganingizdek qilib atirgul yasab chiqdim. Ya'ni mana bu taxtachaga birinchi yasab olaman. Juda ham oson atirgulni kremdan yasash. Keyin uni qaychi yordamida tortni ustiga qo'yib chiqamiz. Xuddi shu nasadka, ya'ni atirgul nasadkasida atirgulni barglarini bezatib chiqamiz. Endi yulduzcha katta nasadkasida shunaqa virgulcha qilib bezak berib chiqdim. Atirgulni ustilariga durchalar sepib chiqdim. Chekkalariga esa mayda shokoladlardan sepib chiqdim. Tort tayyor bo'ldi. Juda ham oson usulda bezatiladi bu tort. Tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Bayram hamda tug'ilgan kunlarda tayyorlasanglar bo'ladi. Mazasi ham juda ham mazali chiqadi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.